Tagini so'rab surishtirib. Не все решают деньги. San pulingni ololmagan bo'lsang, chiq xalqni oldiga ayt, lekin sanga vaqtini ajratgan xalqqa vaqt bebahoda bo'lsin, vaqt bebaho. Bu vaqtda ha, это дороже всего. Shuning uchun ming bor uzr so'rab, yaxshi kayfiyat tilamoqchiman. Hozir qani, man so'zlab terlab o'tlaringmi? Konsert davom etaylik. "Jahannam" degan qo'shiq bor. Ha? Bitta ikkita eshitadigan qilaylikmi? Man hali krossovka kiygandan keyin gaplashaman sizlar bilan. Hozir kabutdamanda. Oldin yurib turib olsiz, kal bo'lib, Buxoroni yigitlari "tojiki bacha, mashalloh" desam, man bunday qilyapti o'tiribsiz, okajonim, tojiki bacha. Hoji onam yaxshi. Sevasiz rosa. Ona qo'shig'ini ham ayting, iltimos. Allohga shukur. Siz siqilmang. Xotin nimasi shu bo'ladi. Mana eshitavering. Куда он deydi, o'shaning uchun ham tushib ketibdi-da mani qo'shiqlarimdan. Ну что? Sag'al, lekin man yonboshdan uzr so'rayman sizlardan ham. Noo'rin o'tirib olgansizlar. Man g'alati g'alati qayerga qarashni bilib aytmayapman-da. Mana shu yerga qarab aytib, bu yoqqa ham qarab qo'yaman, bu yoqqa ham qarab qo'yaman. Haliroq o'rnilaringga o'tib o'tib kelaveramiz. Так, naushnikni ber. Naushnikni beringlar. Boshlaymiz, a, "Jahannam" qo'shig'ini.